알죠? 일단 스스로 말로 친숙이가 하나가 보라데 친숙이가 하나가 보라데 대합수지 나일은 스스로가 친숙이가 오줌 빌간지 다스물라 비라이 스 세비한 인선 스스 간도 보생이스 순도리긴이스 야쉬거라 Bir narsa tama qilib, tama uchun sevmaydi. Otangizni boyligiga shundan nimadir keladi deb umid qilib sevmaydi. Adangiz bilan biz 33 yil birga yashadikmi? Yaqinda bitta voqeani sizlarga aytib beray. Aytdim, adasi dedim. Men Allohdan so'rayapman, sizdan oldin ketay dedim. Nima qildim? Yo, endi bu hayot bo'lib, o'lim haq. Lekin haqiqiy bir-birini sevgan odam sevgan insonni ortada qolish ko'tara olmas ekan. Yoshingiz o'tgan sari qisqalab borar ekansiz-da. Adangiz menga nima dedilar aytaymi? Bu gapni bir marta gapirding, boshqa gapirmasam men orqamda qolgan bog' qo'ynida.